Hamma joyda mashhur bo'lib ketib, nerda bo'lsa bizani to'xtat, to'xtat, taksi oladi. Ishim ham zarur. Shara qanday qilib borsam yo'lda bir qaytardi ber. Aka, ey aka, keling bir aks olaylik. Mana bularni qara, mana shu yerga bundoq qaytarib qoladi. Aka, ishim ham zarur, xayr mushkul yo'q, olamiz bir aks, mana olamiz akajon. O'ting, ey. Men siz bilan aks oldiraymi? Men o'zimni aksimni olib beray. O'zimni aksimni olib bering, nomzodimni ham sotaman. Siz bilan olsam, siz uzatsam, qavorasiga qarang, siz nomzodim mendan taloq olib ketasiz aksingizni uzatsam. Oling, bo'lingdan aka, aksni olingdan shapa vaqt o'tkazmay vaqtim yo'q. Bo'ldi. Oldingizmi? Uhu. Ey, umringda bir qo'lingga tilpini olib ko'rasanmi? O'zingni aksingni olib qo'yasan ha. Tur, ha, bu. Oling. O'ta xo'sh, bu mani aksimni olib qo'yding senga. Mashhurlar qaraman.